To'lin oy. Vafo qurgan edim. Ammo u ojiz ekan. Mening orzuyim poyida. Bilmasam yoki xayollar yana ro'molchaga tugyaptimi meni? Yolg'oningni yashirolmay qolding-ku yorim. Ket, ket. Qalbi bedarvoza insonni hayotimda kalit qilib yasamayman. Bor, o'zingga bor. Men af etdim. Ammo yana senga yaqin turib nafas olgim kelmas. Sezib qo'y, samimiyat, haqiqat yetim qolgani yo'q. Muallif Sevinch Oy Zafar qizi.